assalomu alaykum bugungi suhbatimiz bizga kelgan ko'plab murojaatlarga asoslangan va hozirgi paytda ming afsuski eng dolzarb muammolardan biri ayollarni yolg'iz farzand tarbiyasi bilan mashg'ul bo'layotgani ayrim sabablarga har xil sabablarga ko'ra ayol o'zi bola tarbiyasini o'z bo'yniga olishga majbur bo'lyapti va bolalar uchun ham ona ham ota rolini olishga mana shunday katta mas'uliyatni olishga majbur bo'lyapti va mana shu jarayonda tabiiyki minglab muammolar kelishmovchiliklar savollar va juda judayam ko'p shunga asoslangan murojaatlar ham mavjud albatta har bir bola to'laqonli oilada o'sgani ma'qul chunki onani o'zini o'rni bor otani o'zini o'rni bor ayol erkak munosabatlari bolada to'laqonli qandaydir uh, ustuvor uh, tushunchalarni shakllantiradi va keyinchalik qarama qarshi jins bilan munosabat qurishiga asos bo'lib beradi o'zi aslida shunday bo'lishi kerak edi lekin har xil holatlar bo'lishi mumkin hayotda va ayol o'zi mustaqil uh, ham o'g'il ham qizni tarbiyasi bilan mashg'ul bo'lishi mumkin ko'pincha ayollar o'g'il tarbiyasida o'g'il bolani tarbiyasida qiynalishadi va o'g'il bola katta bo'lgan sari baribir erkak kishini erkak kishidan olish kerak bo'lgan narsalar holatlar bo'ladi ayol nafaqat moddiy taraflama balki ruhiy tomonlama ham bir necha to'siqlardan o'tadi va ko'pincha o'g'il tarbiyasida qiynaladi lekin bu degani qiz bolalar bilan qiz bolani tarbiyasi oson yengil yoki unchalar ahamiyatsiz degani emas farzand qizmi o'g'ilmi ikkalasi ham farzand va và... har bir ota ona ayniqsa ona farzandini kelajagini baxtini kamolini ko'rishni istaydi va buni qanday amalga oshirish mumkinligini mana shu sodir bo'lgan vaziyat ya'ni o'zi o'zi qolib ketgani shu bilan birgalikda qanday qilib bolalarga eng yaxshi ko'nikmalar eng yaxshi yordamni qanday berish mumkinligi haqida juda judayam ko'p o'ylanadi xudoga shukur hozirgi paytda bu muammo emas kurslar bor markazlar bor ustozlar bor internet bor kitob bor ma'lumotlar bor ijtimoiy tarmoqlar bor aytmoqchimanki hozirgi paytda agar ayol kishi bunga haqiqatdan jiddiy yondashmoqchi bo'lsa juda yam ko'p foydali ma'lumotlarga ega bo'lishi mumkin lekin ko'pincha man hozir ayol kishi yo'l qo'yadigan xatolar haqida so'z yuritmoqchiman ko'pincha ayol o'zi bilmagan holda ongsiz ravishda quyidagi xatolarga yo'l qo'yishi mumkin va mana shu xatolarni oldini olish uchun agar siz ham shunday vaziyatda bo'lsangiz shu xatolar haqida ozgincha so'z yuritmoqchi edim birinchi xato ota ona ona otani o'rnini bosgisi keladi va o'zidan qattiqqo'l talabchan misol uchun tergaydigan hatto qo'l ko'taradigan mana shunday insonni yasay boshlaydi va bu holatda bola o'zi otasini yo'qotgan bola o'zi ota onasi tarqalganidan aziyat chekkan bola shunday paytda onani ham yo'qotadi ayolga xos bo'lgan onaga xos bo'lgan fazilatlar yumshoqlik sevgi mehr mana shu narsalar asta sekin yo'qoladi va bolaga bu ikki baravar E, zarba bo'lishi mumkin ota bilan birgalikda u onani ham yo'qotadi ikkinchisi e, ona ajrashish uchun mana shu e, turmushi bo'lmaganligini e, turmushi bo'lmaganligini sababini e, aybini o'z bo'yniga olib o'zini judayam aybdor his qiladi va mana shu oilani saqlab qololmaganligi uchun va mana shu aybdorlik hissi uni bolalarga juda yam o'ta g'amxo'rlik qilishiga sabab bo'ladi Uh, bolam kam bo'lmasin bolam ko'ngli o'ksimasin bolam qiynalmasin va bolani har qanday qiyinchiliklardan har qanday sodir bo'lishi mumkin bo'lgan vaziyatlardan ehtiyot qilgisi keladi hamma uh, narsa ko'p narsalarga ko'z yumadi va bu bolaga juda judayam og'ir ta'sir qiladi uh, bola o'zini uh, uh, injiq tantiq mas'uliyatsiz umuman hech qanday qaror qabul qilmaydigan bola bo'lib o'sishi mumkin ayniqsa yana bir marta takrorlayman bu o'g'il bolalarga ayniqsa o'g'il bolalarga tegishli bu balkim gapirish osondir lekin buni uddalash kerak va man suhbatimiz so'ngida buni qanday amalga oshirish mumkinligi haqida ham so'z yuritaman ona bo'lgan vaziyat uchun o'zini ayblamasligi kerak ha xatosini tan olishi mumkin bolalari bilan gaplashishi mumkin bolalariga tushuntirishi mumkin hozir bizni hayotimizda mana shunday qiyin vaziyat man uzr so'rashi mumkin uzr so'rayman sizlarga noqulaychilik tug'dirdim uzr so'rayman sizlarga mana shunday Iı, qiyin vaziyatlardan o'tishga o'tishga majbur bo'ldik hammamiz lekin bu bu o'tadigan holat biz mana shunga majbur bo'ldik biz kattalar mana shunga qaror qabul qildik deb imkon qadar qanchalar agar onada aybdorlik hissi bo'lmasa va u hamma narsani boricha ochiq oydin farzandlari bilan gaplasha olsa o'zini qiynalayotganini yoki u ham nimalardandir o'tayotganini oilasini saqlash uchun qo'lidan kelgan narsasini barchasini amalga oshirganini bo'lishib gaplashib va shunchaki vaziyatni va shunchaki hayotni izga qo'yish uchun harakat qilsa mana shuni o'zi yetarli bola uchun ona xotirjam bo'lsa mana shuni o'zi yetarli va unga ona ortig'i bilan o'ta g'amxo'rlik qilganida aynan aybdorlik hissi bilan mana shu vaziyatlarni qandaydir yopish uchun ortiqcha e'tibor ortiqcha mehr o'zini uh, qiynalganini bildirmasdan yemay yedirib ichmay ichirib mana shunday narsalar qilgandan keyin bolarga bol bu butunlay teskaricha ta'sir qilishi mumkin va keyin oxir oqibatda ona afsuslanadi ona qiynaladi man shuncha sizlar uchun voz kechdim man shuncha sizlar uchun harakat qildim sizlardan bu narsa qaytmadi deb keyinchalik afsuslanishi e, mumkin chunki aybdorlik hissi hamisha jazoni tortadi va mana shu ajrim uchun o'zini ayblagan ayol keyinchalik farzandlaridan jazo tortishi ham bu bor narsa judayam ko'p isbotlangan uchinchi xato onani bolalarni otasi bilan muloqotdan uzib qo'yishi nima bo'lishidan qat'iy nazar ikkita katta insonni o'rtasida qanday vaziyat bo'lishidan qat'iy nazar farzandlar uchun bitta ona bitta ota ota, ota bo'lib qoladi umrini oxirigacha shuning uchun hech qaysi farzandga na qiz na o'g'ilga ota bilan muloqot qilishdan mahrum qilish mumkin emas ular gaplashib turishi kerak uh, biz bir umrlik sani umringni oxirigacha man ona shu inson sani otang bo'ladi va ıı, biz kelisha olmadik biz harakat qildik bizda o'xshamadi lekin bu bola lekin bola bilishi kerakki ota ona ularni yaxshi ko'radi ularni kattalarni o'rtasida nima bo'lgandan qat'iy nazar farzandlar ota ona ularni yaxshi ko'rishlarini bilishlari shart ko'p holatlarda ayol qiynalganidan o'g'il bolalarni yoki farzandlarini o'zini yoniga partnyor darajasiga ch chiqaradida ular bilan birgalikda til biriktirib um, ularni xuddiki o'ziga bir uh, bir hamroh qilib oladi partnyor darajasiga chiqaradiki uh, bola uni yonini olib birgalikda otani yomonlash birgalikda uni qoralash birgalikda uh, uni xatti harakatiga baho beradi bu aslo bunday qilish mumkin emas bolani partnyor darajasiga chiqarish mumkin emas bola hamisha bola va bolaga shunday narsani tushuntirish kerakki bizani o'rtamizda nima bo'lishidan qat'iy nazar mana shu inson sani otang mana shu inson baribir sani yaxshi ko'radi mana shu inson sani dunyoga kelishingga sababchi bo'lgan um, va u uni hurmat qilish kerak uni e'zozlash kerak chunki agar bola o'zini otasini o'zini ajdodini otasini ota bobolarini qabul qilmasa keyin u um, kelajagida judayam juda yam salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkin shuning uchun qanchalar og'ir bo'lmasin qanchalar alamzada bo'lmang iltimos hurmatli ayollar hech qachon farzandingizga otasini yomonlamang e, boricha gapiring ha shunday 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 inson u shunday lekin u insonga baho berish bizga emas manga ham emas sanga emas mana shu inson sani dunyoga kelishingga sababchi bo'lgan shuni o'zi yetarli mana shuni o'zi shu insonni hurmat qilishingga arziydi e, mana shunday xatolarga yo'l qo'yish mumkin asosan eng katta xatolar bu aybdorlik hissi bu e, buni yuvish uchun qilinadigan ortiqcha xatti harakatlar va e, agar hurmatli ayollar sizni o'smir o'g'lingiz bilan muammolar kelishmovchiliklar bo'layotgan bo'lsa diqqatli e'tiborli bo'ling siz turmush o'rtog'ingizdan ololmagan alamingizni o'g'lingizdan olasiz buni qayta qayta ta'kidlayman qayta qayta takrorlayman biling siz agar o'g'lingiz bilan kelisha olmasangiz siz unda turmush o'rtog'ingizdagi qaysidir xislatlarni ko'rganingiz uchun u bilan kelisha olmaysiz turmush o'rtog'ingizgdan ololmagan alamingizni o'g'lingizdan al olishga harakat qilasiz o'g'lingizni o'shanga o'xshataverasiz otangga tortgansan otangga o'xshaysan qilib otangga o'xshamagin qilib otangday ilohim otangday bo'lmagin mana shunaqa narsalarni gapirish umuman mumkin emas chunki qanchalar bu narsani o'zingizdan yiroqlashtirsangiz shunchalar o'g'lingiz sizga o'sha turmush o'rtog'ingizni xatti harakatini xulqini odatlarini fe'l atvorini namoyon qilaveradi chunki shu orqali siz turmush o'rtog'ingizni qabul qilishingiz kerakligini dunyo borliq sizga o'rgatadi biz farzandlarimiz orqali oldingi hayotimizda norozi bo'lgan holatlariga rozi bo'lishimizni o'rgatadi agar qizingiz bilan muammo bo'layotgan bo'lsa biling bu sizni onangiz bilan hal qilinmagan masalalar bo'ladi o'smir yoshdagi qiz bola sizga o'zingizni onangiz bilan bo'lgan munosabatlaringizni eslatadi um, bu xatolar haqida edi um, hop nima qilish kerak nimalarga e'tibor berish kerak farzandingizga avtoritet bo'ling ya'ni namuna bo'ling o'rnak bo'ling o'zingizni uh, hurmat qiling mas'uliyatli bo'ling uh, umuman olganda tarbiya bu gap so'z leksiya notatsiya emas soatlab tarbiyaviy soat o'tkizish kerak emas shunchaki ko'rsatib bering ko'rsatib bering qiyinchiliklardan uh, o'tayotganingizni arzigulik chiroyli o'tayotganingizni ko'rsatib bering um, mas'uliyatni ko'rsatib bering ha ayrim paytlarda odam ojizlik qilishi mumkin yig'lashi mumkin um, oila baribir bir jamoa bo'lishi kerak va uh, bolalar kichkinaligidan mana shunday kattalar ham har xil narsalardan baland pastliklardan o'tish mumkinligini va qanday chiroyli o'tish uh, kerakligini ko'rsin ko'rsatib bering mana shu narsani avtoritet bo'ling bu degani uh, hamma narsaga uh, hamma narsani bo'yningizga olib qurbonni yasab hammani e, ayblab nimani ko'rsatib bersangiz bolalaringizga bolalaringiz xuddi shu narsani davom ettiradi ikkinchisi bollada mas'uliyatni tarbiyalang ayniqsa o'g'il bolaga mas'uliyat va qat'iy qarorlar qabul qilish bu erkak kishiga xos fazilat hisoblanadi shuning uchun o'g'lingizni o'zini javob beradigan vazifalari bo'lishi kerak buni aniq kelishib olishingiz kerak siz sekin sekin kichkinaligidan uni qandaydir o'zini vazifalari borligi u nimalargadir javob berishi balkim bozorlik qilish balkim kommunalniy to'lovlarni to'lash yoki taksi chaqirish mana shunday erkak kishi qilinadigan vazifalarni o'g'lingizga berishingiz kerak va u bilishi kerakki undan boshqa buni hech kim qilmaydi unga xuddi erkak kishiga bo'lgan munosabatni qiling aytmoqchimanki mm, mm, ayol kishini hurmat qilish kerakligini ayol kishini e'zozlash kerakligini sekin sekin kichkinaligidan bolaga o'rgatish kerak va qandaydir qarorlar qabul qilayotganingizda albatta o'g'lingiz bilan maslahatlashing uni yos, yoshi necha yosh bo'lishidan qat'iy nazar aynan erkak kishi bilan maslahatlashganda u bilan maslahatlashing o'g'lingizni hayoti bilan qiziqing tashlab qo'ymang uni ko'pincha ayol kishi o'zini ichki kechirmalari bilan bo'lib butunlay o'zi bilan ovora bo'lib o'zini dunyosi bilan qolib ketadida bolalar qandaydir o'zi bilan o'zi qolib ketadi ming afsuski o'zi onalar o'smir yoshlar bilan qanday gaplashishni bilmaydi qanday nimani gaplashish kerak ular bilan ularni qanday savollariga javob berish kerak va ko'pincha o'smirlar onadan ishonch bir bir do'st suhbatdoshni ko'rmagandan keyin yoki yopilib qoladi yoki o'ziga boshqa suhbatdosh qidiradi ko'chadan o'sha insonni qidirishni boshlaydi o'zini keraksizdek ahamiyatsizdek his qiladi shuning uchun hech bo'lmasa bir kunda bir soat vaqt ajrating hol ahvol so'rang qiziqing uni hayoti bilan qiziqing hobbilari bilan qiziqing lekin bu ko'pincha bizada suhbat tergash asosida nima qilding nima ish qilding nimaga qilmading bu tepadan pastga bo'lgan munosabat bu bolalarga yoqmaydi ayniqsa o'smir bolalarga hatto hozirgi paytdagi yosh bolachalarga ham bu umuman yoqmaydi ular bilan hisoblashishingizni xohlashadi ular o'zini kerakligini ahamiyatliligini his qilishni juda yam xohlashadi shuning uchun farzandlaringizni hayoti bilan qiziqing va albatta atrofingizda o'sha otasini o'rnini bosadigan erkak kishini toping bu bo'lishi mumkin dodasi bo'lishi mumkin tog'asi baribir qanaqadir erkak kishi bo'lishi mumkin agar shundoq shundoq ham topolmasangiz bolani qanaqadir sспортивный seksiyaga sportga berish mumkin va o'sha yerda yaxshi trener qanaqadir aynan erkak kishi o'rgatish kerak bo'lgan narsalarni o'g'lingizga berishi mumkin chiroyli yetkazishi mumkin xohlaymizmi xohlamaymizmi ayol bu ayol ona bu ona va o'g'il ulg'aygan sari erkak kishiga erkak kishiga muhtoj bo'ladi u bu ko'nikmalarni qayerdandir olishi kerak shuning uchun agar ko'yniga yo'l topa olsangiz agar qiziqqan bir sport turiga bera olsangiz o'sha yerda bir, bir yaxshi trener bo'lsa o'sha uh, trener bilan gaplashishingiz ma'qul muhimi o'g'il boladan yosh bolani yoki qiz bolani yaratib qo'ymang hozirgi hmm, paytda ayollar ko'proq o'g'il uh, bolani uh, tarbiyasi bilan ayollar mashg'ul bo'lganligi uchun o'g'il uh, bolalarda aynan erkaklarga xos bo'lgan ayrim fazilatlar sifatlar shakllanmayotgani o'g'il uh, bolalarni erkaklarni o'ziga bo'lgan ishonchsizligi qat'iyatsizligi mas'uliyatli mas'uliyatsizligi oldiga katta maqsadlar qo'yib erisha olmayotganligi mana shu narsalarga sabab bo'lyapti hozir judayam ko'p kuzatilayotgan holat shu bugungi suhbatimizga xulosa qilib shuni aytmoqchimanki hurmatli ayollar agar sizni boshingizga mana shunday holat tushgan bo'lsa hech kam hech ham xavotirga o'rin yo'q man sizlarni imkon qadar bola tarbiyasiga tegishli bo'lgan barcha bilimlarga ega bo'lishingizni so'rab qolardim yaxshisi oldindan o'qib o'rganib keyin buni hayotga tadbiq qilib chiroyli hayot qurgan ma'qul to'qnashib vaziyat bilan to'qnashib og'ir dardni kechirib achchiq hayotiy darsni olib keyin nimanidir xulosa bir hikmatini olgandan ko'ra boshidan o'qib o'rganib chiroyli yashagan ma'qul siz birinchi emassiz boshingizga shu holat tushdimi demak o'ta olasiz eplay olasiz faqat bunga juda yam chiroyli ilmlar kerak bo'ladi va man sizlarni agar haqiqatdan mana shu narsalar shu mavzular sizga qiziq bo'lgan bo'lsa nafaqat ayollarni hatto erkaklarni ham umuman bola tarbiyasiga befarq bo'lmagan ota onalarni to'qqizinchi iyul kuni kechki soat o'n to'qqizu o'ttizda bo'lib o'tadigan bepul vebinarimga taklif qilaman chiroyli suhbat bo'ladi va e, mana shu vebinar orqali qanaqa imkoniyatlar borligi hozirgi paytda hozirgi zamonga mos qanaqa kuchli bilimlar olish mumkinligi va bizni farzandlarimiz bilan bo'lgan munosabatlarimiz aslida bizni ota onamiz bilan bo'lgan munosabatlarimizga qanchalar bevosita bog'liqligi va mana shu narsalar hammasi ta'sir qilayotganligi haqida bilib olishingiz mumkin bo'ladi bunday muhimi bunday imkoniyatlar bor va buning uchun hozir mana shu video ostida ko'rsatilgan ссылка orqali telegram botimizga ulaning u yerda yana ham ko'proq yana ham ko'p ma'lumotlar olishingiz mumkin foydali mashqlar amaliyotlar meditatsiyalardan ham foydalanishingiz mumkin bo'ladi sizlar bilan birga bo'lganimdan bo juda yam xursandman to'qqizinchi iyul kuni vebinarda ko'rishguncha deb qolaman sog' salomat bo'ling